Hayot bebaho ne'mat. Bir marta beriladi. Anavi kelayotgan odam professor bo'ladi. Oldiyevning davri keldi. Bugun sessiya bo'ladi. To'yib soqqa qiladi. Darsga borishdan oldin bir rov kirib o'tadi. Doktorga navbat olgan. Vaqtingiz juda kam qolgan. O'ylab gapiryapsizmi? Yangi shish paydo bo'lgan. Yong'oqdan sal kattaroq. Hazillashmang, ey o'rtoq. Operatsiyaning foydasi yo'q. O'lamanmi, doktor aka? Katta ehtimol bilan shunaqa. Yana qancha yashayman? Xudo bersa bir hafta. Bugunni hisoblamasa ro'parasi 6 kun. 6 kun? Mana buni olib qo'ysiz, sal cho'zsak yomon bo'lmas? Men doktorman. Xudo emas. Sizga bir maslahatim. Oila davrasida bo'ling. Imkoningiz boricha hammaga yaxshilik qiling. Mayli. Nima ham qilamiz? Zorimiz bor-u, zo'rimiz yo'q-da. Nasib bo'lsa ko'rishamiz. Ha? Nargi dunyoda? Chekish insonni o'ldiradi. Ey xudo, nimaga bunaqa bo'ladi? Hali ishlarim ko'p edi. Orzularim bor edi. Hindistonga bormoqchi edim. Toj Mahalni ko'rmoqchi edim. Hammasi armon bo'ldi. Iya? Qapshay, voy, nima bo'ldi? Senga yordam beraman. Hozir tushirib qo'yaman. Tushishingni o'ylamay, yuqoriga chiqib olsan-da. Voy. Oy, belim. Isaroman turib olay. Hech bo'lmasa Xudoyim 6 kun yashab olay. Ya hunaringga o'ynab qo'yay. Cho'lponni ham chopasanmi? Partiyang bilan yer yutkor. Yaxshimisan, Yishmonqul? Qara, kelin choydan qo'y amakinga to'ldirib. Biz yo'qlab qopsan. Ha? Ko'rib ketay deb kelgandim, ota uyida sog'inib. Black tea please, uncle. Iya qizim, rahmat lekin. Can I prepare a meal? You can go bright. Xo'p. Astag'firullo. Nima bo'ldi, Ishmonqul? Nega bunday gaplashyapsiz? Ha. Oilaviy til o'rganyapmiz. Gaplashib mashq qilyapmiz. Yana biror nima dechi? My name is Ishmonqul. I am 54 years old. I am a butcher. Nima deganing u, butcher? Butcher, qassob degani. A tog' toshning o'rtasida o'quv markaz bor ekanmi? Qo'limizda telefon bor. Ibrat Academy bor. Mustaqil til o'rganyapmiz. Ustimizda ishlayapmiz. Qishloqda yashasak ham, shaxsiy rivojlanyapmiz. Har kuni so'z yodlayapmiz. Mana shunday speak o'ynab qo'yay. Bayronadur borgan sari bizga bahor begonadur borgan sari. Assalomu alaykum dada. Yaxshi yotibsizmi ona? Kelmaganimga ham bugun 6 oy bo'pti mana. Kechirim so'ragani keldim. Qadringizni endi bildim. Xuddi siz xohlagandek yaxshi o'g'il bo'la olmadim. Men quloqsiz bolaman. 6 kun kutib tursangiz, oldingizga boraman. Yoningizdan joy qazdiraman. Mana. Mana bunaqasiga. Lekin go'rku bu yerda zaynat dedi-ya, qurg'ur. 3-4 so'm bersam ko'nar. Ha, mayli, bir gap bo'lar. Yakuningni qo'yib berasmi? Bahoyingiz 5. Boravering. Mana buni olib qo'yasmi? Ya pulingizni cho'ntakka soling. Uzr ustoz. Kechiring. Ha, shunday bo'lsin. Ustoz, umringiz uzoq bo'lsin. Ep, boring chiqib keting. Qanaqa shifokorsiz? Qarasangiz bo'lmaydimi? Ya menga o'dag'alaguncha quvonsangiz bo'lmaydimi? A doktor ham adashadi. Serrayib o'tirmasdan dadangizga aytarsizmi bodo? Boshginamga ag'anagan. Katta tog'lar. Alvido. Alyo dada, yaxshi xabar bor. Vaqtim olmay gapir tez. Shifokor adashibdi.
Hali uzoq yashaysiz. Nima? Demak, o'lmaymanmi? Yo'q, o'lasiz. Faqat 6 kunda emas. Iya? Demak, tirik qolamanmi? Hindistonga boramanmi? Toj Mahalni ko'ramanmi? Hayot bebaho ne'mat. Bir bor taqdim etiladi. Professor qolgan umrin to'g'ri yashab o'tadi. Assalomu alaykum ustoz. Yaxshi yetib oldingizmi? Rahmat. Yakuniylarni eson-omon yopib oldingizmi? Ha ustoz. Sizga katta rahmat. Ibrat farzandlaridan ingliz tilini o'rganyapman. Hozir do'stlarim bilan bemalol gaplashyapman. Men senga ishonaman. Barakalla. Yasha bor. Haligi 5 pulini viza kartamga tashlab yubor. Namaste, namaste.